Bu qo'yayotgan videoyim o'zbegim ayollariga bag'ishlanadi. Va bu erkaklarning bir siri. Erkak kishi buguni bilan yasha olmaydi. Erkak kishi ertasini o'ylab yashaydi va ertaga ham shu gapni qaytaradi. Erkak kishi nimadan rohat topadi desanglar, ahli oilasi, ayoli, farzandlari, ota-onasi bugun yashayotganini ko'rib va mana shu narsani ta'minlab berayotganini ko'radi. Ya'ni kimsiz ayollar qayerdandir nimadir xarid qiling. Biz ahli oilamizga, ota-onamizga, farzandlarimizga nimadir olib bera olayotganimizni ko'rib, ha, kecha bekorga ishlamagan ekanman. Bugun yana ishlashim kerak deb ishlaymiz. Bu meni shaxsiy fikrim. Ya'ni erkaklar buguni bilan emas, ertasi bilan yashaydi. Ahli oilasi bugun yashashi uchun. Shunaqa gaplar.